Qilib yurmagan ustalarga tavsiya bermayman. Mana shu якорь ni dovushini yo'qotishsa, keyin mana bu qoya tursa, mana shu joyi tozalashdi. Ustalarga ham tavsiya bermayman. Qilib yurmaganlarga, qilib yurganlar biladi o'zi. Iskra chiqishi ham kamayadi. Cho'tka bilan якорь ni reaksiyasi bemalol yaxshi bo'ladi. Mislanga nisbatan kelyapti, sekin keladi. O'zimizani maxsus shkurkalarda, qalin shkurkada qilib bo'lmaydi bu narsani. Ustalar o'zi bilishadi buni. Ichkari tarafdan ichkari bo'ladi. Kamaydi, boya vaqt kuchli bo'lyapti. Nisbatan baribir iskra bo'ladi, chunki kontakt bir-biriga ishqalanish bo'lgandan keyin iskra bo'ladi savrey bilan.